Bo'ldi. O'zingizni bosib oling. Mana keldi. Ko'radi. Men shu oydin hola talab homilaganiga javob beradi lekin. Nimani ular berib sizga kim? O tepadan boshqa yerlarga ko'chib ketgan. Mana 8 tasini oshiqcha o'ynaydi tepada. Ashuna elektriklar ulab bergan menga. Biznikilar begon bermagan, biznikilar shitda turardi. Bizniki, siznikilar mana shu cho'chki ulab bergan, mana shu cho'chki. Endi mana shu mana korobkaga ulab bergan aka. Siznikilar ulab bergan, ana 8 tasi meniki emas ekan. O tepada turibdi. Ona. Fanalizatsiya so'ng oshiqchalarini chiqarib qo'ygan. Yo'q, u tochka, xonalarni montaji yo'q. Aka qo'ying. 8 ta oshiqchasim turibdi shu yerda. Qani? O'sha tepada ana ona ko'zingiz ko'rmi? Ona ko'rib oling. U montajnikida u. Montajniki emas aka u. Ashi tashqi qismni hammasi uchochiga men tashqi montaj qildirgan bo'lsam, ichki montajda men jin emasman. Bu yerda masgoda uzr borganman. O 8 tasim birodisimi ulangan aka, to'k o'tyapti ularga. Meni uchochigimdan yozdirib boryapti. Men mana bir xona uyimda 4 ta narsa yaxsam, 8,5 million meni bo'ynimga ilyapsiz siz. Zulxumor xolaga erishdik. Zulxumor xolaga 5 million debsiz. Menga 8,5 million deyapsiz. Ona Zulxumor xolaga. Men birovga bilan gaplashmayman. Qo'ysiz-chi, men bilan nima qilmang aka. Qo'ying, rashimga tegmang. Men ashuncha to'laganimcha to'ladim. Menga qarang, Mahbuba, bu Alisher emas, bu Jamshid. Boshqasi bilan aralashtiryapsiz. Menga hech kim bilan uchragan. Ashi kim bo'lsa ham boshlig'imi 5 million qarzdorligi bor debdi. Endi eshiting. Menga hozir bu aka 8,5 million qarzdorligingiz bor deyapti. Qo'ying. Aya, endi eshiting. Qo'ying meni, nima qilmang. Asha Oydin opa ham javob beradi. Haqorat qilishlar bilan 7 yil ishlaganida meni haqorat qilishga haqqi bormiki, yo'qmiki isbotlataman. Asabingizni asabiylashtirmang. Qo'ying. Men harom ekanmanmi? Men yo'qolishim kerak ekanmi Oydinxonga? Mana tekshiryapti. Quloq soling. Nima jon kuydiryapsiz? Sekin gapir. Oydinxonani qarang, kirib olib haromalayapti meni. Qaysi Oydinxonlar? Kim Oydinxonlar? Mana uzoqdayapti. Sekin jim. Mana muomala sekin gapir. Meni nima haromalaydi? Bo'pti, sekin jim. Nima meni haromalaydi? Sekin bo'lgani ham Meni nima islovatlaydi? Nima yo'qolsin deyapti? Meni bu uyimmi? Biz eshitgan pastgacha eshitdik. Meni bu meni uyimmi? Nima bo'ldi o'zi? Bu meni uyimmi? Kirib turib meni haromalayapti. Nima bo'ldi o'zi? Qarang, Oydin hola kirib turib meni haromalayapti. Nimaga bular chaqirding nima uchun? Meni svetini kimdir o'chirib qo'ysin deb buyruq beryapti ekan qo'shlarim. ha. Qarzdorlik hammaniki bor. Alisher bilan gaplashuvdan Yo'q, aytdi. Sekin tushuntir. Sekin gapiravering. Yo, meniki emas narsalarni ulab qo'yishganda 8 tasimda. Nima qara? Seni gapirayotgan Stol yo'q. Sekin bolaga tushuntir. Uni bitta Sekin tushuntir. Mana otdan tushuntirib, yaxshi gapirsangiz hamma tushunadigan odamlar qiziqadi. Yo, hozirgi haromilaganiga men sekin gapirmayman. Men sekinlamayman haromilaganiga. Men javob qilaman. Mahalla yertiligida ishlaydigan katta otdan hola aytdi, haroma deb. Kim? Sekin tushuntirsang. Yo, men ham qilaman, qiladigan. Yo'q, xalqlar sekin gapir deyapti. Ular keyingi muammo. biror narsa bersangiz, Bir stol olib chiq. stol bering. Bir stol olib chiq ber deyapti. Stolim yo'q. U hozir videoga olyapti bu. Meni haromilashyapti-da. Qiz yo'qal. Haromilasang indamay turamanmi? Qiz yo'qal. Keling, olaverasiz videoga. O to'kingizni yopib qo'yay men. Yeb yotgan yordam pulini umikin, u nima yomon menmikin. To'kingizni hal qilaylik. Bu muammo Keling, keyingi. olaverasiz. Keyin Stolim yo'q. Stolim yo'q. Yo'q.